Qani, yaqinroq kelinglar, мамочка lar, bu videoni aniq ko'rmasanglar bo'lmaydi. Bu kola to'kilgan soch bo'lib turgan gilamimizni bitta Lagrenni пылесос ida, моющая насадка sida yuvib oldik. Qaranglar, top toza, qup quruq, hatto nam bo'lib qolgani yo'q. Endi suvini almashtirib, havoni tozalaymiz. Biza ko'rmagan, bilmagan changlar, qaranglar, qancha. Uyimizni changlardan tozalab, kislorodga to'yintirib, endi освежитель lardan foydalanamiz. Bu насадка sida matraslarni yuvsanglar bo'ladi. Ayniqsa shu пакетик judayam удобный, o'zini ichidan chiqadi. Yig'ib olib qo'yganinglardan keyin narsalaringlar g'ijim bo'lib qolmaydi, наоборот, ishib, пушистый bo'lib qolarkan. Bu насадка da matraslarni пылесос qilib oldim. Qaranglar, qancha chang chiqdi, qizlar. Bu пылесос ga ortiqcha gapga hojat yo'q. Top toza deb o'ylagan uyimizdan qaranglar, qancha chang. Bu до suv edi, bunisi после. Agar sizlarni ham bu чудо пылесос qiziqtirgan bo'lsa, birinchi bo'lib 20 ta qoldirgan nomerga judayam katta скидка qilib berishadi va albatta o'zini sovg'asi ham bo'ladi. Sizlarga nomerlar qoldiraman.